Biz oldingi rolikda muvaffaqiyat to'g'risida gaplashgan edik. Shunda muvaffaqiyat siz uchun nima deganda men aytdimki, bu katta mavzu. Keyinli bugun shu mavzuni ochaylik. Endi o'zi muvaffaqiyat deganda biz nimani bilamiz? Odatda bu ko'pgina puli bo'lsa yoki katta amalga erishgan bo'lsa yoki katta e'tiborga erishgan bo'lsa shu odam. Biz shuni mana muvaffaqiyat deb bilamiz. Lekin shu narsaga qarab biz intilamiz, mana bu muvaffaqiyat nimaga intilamiz? Chunki biz o'ylaymizki, agar shunga borganimdan keyin mana shunda baxtli bo'laman deb o'ylaymiz. Lekin agar ko'p puli bor odammi, yoki katta amali bor, yoki masalan juda taniqli bo'lgan odamlarni olib undan so'raydigan bo'lsangiz, sen baxtlimisan, yo'qmi degan bo'lsangiz, qiziq narsaga kelasizki, qaysidir baxtliman deydi, qaysidir yo'q baxtsizman deydi. Shunda ma'lum bo'ladiki, lekin pul odamni baxtli qilmaydi. Puli ko'p baxtlilar bor. Puli kam baxtlilar bor. Puli ko'p baxtsizlar bor. Puli kam baxtsizlar bor. Ketib bir-biriga bog'lanmagan narsa. Bu faqat biz o'zimizni miyamizda haligi bog'liqlik qilib qo'yganmiz shunga. Odatda biz muvaffaqiyat deb o'zimizga yetmagan narsani aytamiz. Masalan, puli yo'q odam o'ylaydiki, mana pulim ko'p bo'lsa, ana o'shanda muvaffaqiyatli bo'laman deydi. Yoki amalni juda orzu qilgan odam o'ylaydiki, mana amalim ko'p bo'lsa, atrofimda hamma ketiruv, menga cho'qinadigan bo'lsa, ana o'shanda men baxtli bo'laman, o'shanda muvaffaqiyatliman deb o'ylaydi. Yoki kimdir deydi, men deydi, taniqli odam bo'lishim kerak deydi. Men ham stenada chiqib ispat qilishim kerak, men xudojnik bo'lish boshqa qilinadi, ana o'shanda baxtli bo'laman. Yo'q, bu birga bog'liq narsa emas. Chunki haqiqiy muvaffaqiyat men uchun bu o'zimning ichimdagi hissiyot. Men o'zimni, men o'zimni qanaqa qilib hozir his qilyapman? Qanchalik men hozir baxtliman. Agar men hozir baxtliman bo'lsam, demak men muvaffaqiyatliman. A bu nimaning orqasidan bo'lishi qat'iy nazar. Bu nimadan bo'lishi mumkin? Hammasi yaxshi bo'lishi mumkin. Yoki yaxshi bo'lmasligi ham mumkin. Pulim ko'p bo'lishi mumkin. O'sha payt pulim bo'lmasligi mumkin. Mana hamma yaxshi ko'rgan bo'lishi mumkin, yaxshi ko'rmagan ham bo'lishi mumkin. Yo'q, bu baribir ham o'zimning ichimdagi hissiyat. Shu qanchalik men shunga bog'liqman? Men tashqaridan meni qanchalik baho berishadi, ana shunga qanchalik men bog'liman, bog'lamasman. Agar men bunga bog'liq bo'lmaydigan bo'lsam, unda bu meni ichimdagi hissiyatimga ta'sir qilmaydi. Demak, men uchun muvaffaqiyat bu o'zimni ichimni, o'zimni hissiyatimni qanchalik men o'zim boshqara olaman. Ana shu. Sizlar nima deb o'ylaysizlar, to'g'ri? Sizlar uchun muvaffaqiyat nima? Demak, kimni muvaffaqiyat deydi bilasizlar? Yoki qanaqa bo'lish kerak muvaffaqiyatga erishish uchun? Ani shu to'g'risida yozib qoldiringlar. Ko'rishguncha.